أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، محترم أهل الإسلام، أهل إيمان، عزيز المؤمن مسلمان، Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuhu. Xush keldinglar. Allohga hamd bo'lsin, yaratgan Robbimizga shukronalarimiz bo'lsin. Bugun juma, Zulqa'da oylari, bundoq kunlar, bundoq fayzlik onlar barchamiz Sura-i Kahfni eshitmoqdamiz. Sura-i Kahfni har kim juma kuni avvalgi 15 oyatini eshitsa, ixlosi bilan e'tiqodi bilan e'timodi bilan eshitsa 15 oyatini juma kuni Sura-i Kahfni 15 oyatini eshitsa, Allohim ul bandani ul juma bilan bul jumani o'rtasida qilgan barcha gunohini kechiradi debdilar. Birodarlar, quloq solib o'tirish, ixlos ixlos degani Allohim tabaraka va taoloni oyatini o'qiyapti degan niyatni, xolis niyatni otini ixlos deydi. E'timod, e'timod degani qotib qolib, mana shunga diqqat qilib, boshqa narsalarga e'tibor bermasdan. Bizga nima kerak o'zi? Nahot shuni qilolmaymiz, nahot shunga yaramaymiz. Allohim, jumalar kelar, Sura-i Kahflar o'qilar, bundoq qorakalarim bundoq ovozlar bilan, bundoq xushlik bilan o'qib beryapti. Allohim buni ko'p yil ko'p zamon nasib etgin, iymonlarimizga quvvat qilib qo'ygin. Ay, ertalab ovqat choy ichdikmi axir? Hozir Allohim nasib etsa namoz jumadan keyin ham bu narsa yeymizmi axir? Xullas, bo'sh qop tikka turmaydi. Insonni a'zosiga, tanasiga ozuqa kerak. Ayting azizlar, iymonga ozuqani qayerdan olamiz? Telefonni ham tokka tiqyapti-ku. Telefonni ham tokka tiqyapti-ku. Moshinga ham benzin quyyapti-ku. Iymongachi, iymonga. Birodarlar, mana shu Sura-i Kahf, undagi ma'nolar, undagi oyatlar iymonlarga quvvat bo'lar ekan. Allohim, iymonlarimizga Sura-i Kahfni va oyatlaringni quvvat etgin. Muhtaram azizlar, bugun nihoyatda mo'min uchun, musulmon uchun dolzarb bo'lgan, odamni har vaqt, har on hayajonga soladigan, odamni bir nuqtaga tikiltirib xayolga botiradigan mavzulardan biri vaqt va yoshlik qadri deb nomlanadi. Vaqt va yoshlik qadri. Hozir tushunamiz inshaalloh. Bu berilgan yo'riqnomani mobaynida shu asosiy g'oyalarini, asosiy fikrlarini tushungan bo'lamiz. Allohim bundoq mutaassir mavzularni, bundoq bizga mavzularni yuborayotgan ulamolarni Allohim dunyo va oxiratini obod etgin. Bismillahir rohmanir rohim. Muhtaram azizlar, vaqt bu yillar, oylar, soatlar, daqiqalar va soniyalardir. Allohimni bandalari hozirgi kunga kelib shu Allohim bergan vaqtini shunaqa qilib bo'lib olgan. Yillar, oylar, haftalar, kunlar, soatlar, daqiqalar, soniyalar hammasi vaqtga oid. Mana shu vaqt birliklari ichida insonning umri o'tadi. Ha, umr degani, aytmoqchi umr degani qurilma degani ekan. Imorat so'zi bormi? Imorat, umr o'xshayaptimi bir-biriga? Qurilma degani ekan umr degani. Insonning saodatiga erishishi ham shu davrni g'animat bilishlikka bog'liqdir.
Kur'an-ı Kerim ayetlerde insanın balalik, yaşlik, karlik devirlerini tasvirlenip, bu devirler tezde ötüp getişini beyan etilgen. Allah tebarek ve teala Kur'an-ı Kerim'de şundan merhamet etedi. Sure-i Kehf'nin 45. ayetinde manasını özüne itemiz. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ademlerge dünya hayatı misalini keltirin. Tasavvur edin, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin zamanlarında, devirlerde yaşayan insanlarga ve o insanların arkasında siz biz ümmetlerge hitap getirdi. Ey Allah'ın Resulü, bu insanın insanlarını, ömrünü, ötüşünüz, misalını keltirin. İtibar verin ya Rabbimiz ne beni misal keltirişini. O bir huddi su kebidir. Adamın umri huddi bir su kebidir. Biz onu asmanlardan yağdır geç, baharda o sebeplik yer, osimlikleri birbirge araleşip, kalilleşip ketur. Asmandan çıkan yağmurunu gayf deydi, gayf. Şu asmandan yağmur yağıp, tog'larda irmoqlar, irmoqlardan daryolar, daryolardan dengizlar, undan dov-daraxtlar, nabotot, mahluqot, hasharot, uni ichida insonlar, chorvalar. U sabablik yer o'simliklari bir-biriga aralashib, qalinlashib ketadi. Haligi tushayotgan suvlardan bahra olgan o'simliklar bir-biri bilan aralashib qalinlashib ketadi. So'ngra kuzda shamollar uchirib ketadigan hashakka aylanib qoladi. Haligi aralashayotgan ko'm-ko'k katta-katta narsalar quriyib, sekin quriyib, qovjirab hashakka aylanib qoladi. Allah tebarek ve teala hemme nersege kadir zattır. İnsanlı ömrüyem çünkü misal. Ne hazır iştetsiz şerhini. Uşbu ayeyi kerimede insan ömrünü baharı, yaşlik, devru ve küzü kekselik eyyami iken hakkıda misal keltirilmekte. Hakikati doğru. Ulamolar vaqtning bir necha xususiyati borligini ta'kidlaganlar. Birinchisi, vaqtni tez o'tishi. Xoh shod xurramlik quvonch bilan o'tsin. Xoh qiyin mashaqqatlik bo'lsin. U bulut tezligida yurib, shamol tezligida o'tadi. Xoh xursandchilik qilsin. Ertalabdan kechgacha xursandchilik qilsin, maishat qilsin, butun dunyoni kessin, xoh aksi bo'lsin, qiyinchilik bo'lsin, hammasiniki o'tadi. Hazrati Ishoni Sofollar yorda shunaqa bir bayt bor, mazmuni shuki, bir umr kayib sapo qilib mehnat qilmay, kayib sapo qilib faqat yengil mana shu maza qilib yurgan bilan bir umr qiynalgan, mashaqqat chekkan oxirini ahvoli bir xil. Ano kayf sapo qilmagandek, ano unisi mashaqqat chekmagandek bir xil. Bizga xursandchilik kunlarimiz bir muncha tezroq, qayg'uli kunlarimiz sekin va og'ir o'tayotgandek ko'rinadi. Aslida unday emas. Lekin insonga shunday tuyuladi xolos. Bu yorug' dunyoda inson umri qanchalik uzun bo'lmasin, madomiki o'lim har tiriklikning nihoyasi ekani u qisqa hisoblanadi. Payg'ambarlar orasida eng uzoq yashagan Nuh alayhi salot va salom haqlarida
hikoyat etishlaricha ming yildan ortiqroq umr ko'rganlardan so'ng u kishining jonlarini olish uchun o'lim farishtasi keladi. Va u kishidan peygamberlerinin en uzun ömür körgen uzun ömür körgeni siz dünyanı kanday şündiniz deyip soraydı. Ölüm feriştesi gelip Hazreti Nuh aleyhissalatu vesselam'a sual veriyetkenmiş. Peygamberlerinin içinde en uzak yaşayanı siz ömrünü dünyanı hayatını kanaka şündiniz deyip sual veriptiler. Cevaplarını içtin. Şunda Nuh aleyhissalatu vesselam aytibdilar. Dünya go'yo bir hovlini ikki eshigi bo'lib, ularning biridan kirib, boshqasidan chiqib ketdim. Kitoblarni yozsa, Hazrat Nuh aleyhissalatu vesselam 1280 yil umr ko'rgan ekanlar. Har xil kelgan. 1300 yil degan joylari ham bor, 1280 yil deganlari ham bor. 970 yil deganlari ham bor. Peygamberlerimizning ichida ham, insoniyatning ichida ham eng uzoq umr ko'rgan zotlardan birlari mana shu kishi. Hazrati Nuh alayhissalotu vassalom. Bu qissani kimdir sahih emasligini aytadi. Lekin hech kim uni ayni hayot voqeligiga to'g'ri kelishligini inkor eta olmaydi. Mumkin rivoyatni hikoya etayotganida zaifliklar bordir. Ulanmagan joylari, odamni shubhaga soladigan yerlari bordir. Lekin holat, voqelik, ayni haqiqat-ku, uni kim inkor etadi? Hazrati Nuh alayhissalotu vasallamdek odam bir hovlimish, uni ikkita eshigi bormish, bir yog'idan kirdim, ikki yog'idan chiqdim. Nima gap bu? 1000 yil umr ko'rgan zotni gaplari. Yana oyatida Surai Nozi'otning 46 oyatida oyatni ma'nosini o'qiyman, mazmunini. Ular u qiyomat soatini ko'radigan kunda bu dunyoda go'yo birgina peshindan so'ng yoki choshqoq paytida turgandek, ya'ni bir kun ham yashamagandek o'zlarini his etadilar. Dunyodan o'tib ketgan insonlar qiyomatga turganida dunyoda xuddi bir choshqoq, choshqoq deb ertalab 10-11 larni aytadi. Ertalab bir 10-11 gacha bir yashab o'lib ketib, endi qiyomat kuni xuddi tirilib turgandek. Sorang, 80-ga 90 kirgan zotlar o'tiribdilar. Hoji bo'y, hoji dada, qanaqa bu yoshga kirib qoldingiz? Bir pasta kirib qoldim deydi. Ey birodarlar, mana men ham onadan soch soqollarim oq tug'ilmaganman. Xuddi shu yosh bolalarga, go'daylarga o'xshab, biz ham shu bolalarga o'xshab katta bo'lganmiz. Mana endi soch soqoldagi oq. Alloh rahmatsin qori domlalarim, ustozlarim. Namozdan keyin sallalarini o'rab chiroyli bo'lib chiqib turishardi. Namozdan keyin chiqsak, ko'chada kelin kevat, haligi bolachalarni ko'tarib, qori bova, meni ham bolamni bir haqqiga duo qilib bering deb ko'tarib kelardi. Ko'zimiz oldida biz kichkina bolakaymiz. Qori bovam ularni haqlariga duo qilib berardilar. Vaqt o'tib, zamon aylanib, endi odamlar bizni oldimizga bolasini ko'tarib kelyapti. İkinci vaqtning xususiyati vaqt hech qachon ortiga qaytmaydi. Yomon joyi ham shunda buni. Orqasiga qaytara olmaysiz. Eshitamiz. Har bir kun o'tadi, har bir soat nihoyasini topadi. Va har bir lahza kezuvchidir. Uni ortiga qaytarish yoki boshqasi bilan almashtirishni imkoni yo'q. Hech iloj yo'q buni. Hakim aytadi.
Dünyaya kelgan insonga aytiladi go'yo. İhtibos deydi bunaqa gaplarning otini. İhtibos degani haligi ilmiy tilda sinoska deydi. Bir ma'lumotni yozib turib, ketidan tagiga yozib qo'yadi. Falon kitob falon betidan deb. Ya'ni bir fikrni gapirib turib, yoniga bir hikoyani, bir misolni qo'shib qo'yishni otini ishtiboh, ya'ni o'xshatishni ixtibos deydi. Shu ixtiboslardan bittasi hakimlarning ixtibosi. Dunyoni holatini o'xshatyaptilar. Dunyoga kelgan insoniyatga farishtalar yo'riqnoma beradilar. Inson dunyoga kelding. Mana bu bog'. Hamma yoqda meyvalar, meyvalar bir-birdan go'zal, bir-birdan shirin. Mana u qo'lingda savat. Inson mana shu eshigidan kirasan, xohlaganingcha ol. Faqat bilib qo'y, oldiga qarab yurasan, orqaga qarab yurmaysan. Birinchi sharti, ikkinchi sharti. Oxiri eshikka borganingdan keyin qaytish yo'q, o'sha eshikdan chiqib ketasan. Savatingda tergan, savatingda olgan narsangga qarab senga muomala qilinadi. Xo'p. Savatini ko'tarib boqqa kiradi-yu. Shoshma to'ldirib qo'ymay. Narodagi meva shiringa o'xshaydi. Hozir bunisini yeb to'lib yoki savatimga olmay hammasini. Unisiga borsa shoshma. Ana onisi go'zalga o'xshaydi, shiringa o'xshaydi. Bunisi bilan to'ldirib olmay. Unisini tepasiga borsa undan ham chiroyligi ko'rinib turadi naryoqda. Ana unisi ajab tovur ekan. Ana shunisidan olaman, to'ldirib olaman. Unisini oldiga borsa undan ham go'zali. Oxiri eshikni oldiga borganda savat bo'mbo'sh. Chiqib ketadigan joyga kelib qolgan. Insonning umri shu. Hali ayol ko'ziga chiroyli ko'rinadi. Hali bola chaqa ko'ziga chiroyli ko'rinadi. Hali uy joy, hali davlat ko'ziga chiroyli ko'rinadi. Shuna qilib umri o'tib borib, oxiri savatda hech narsa yo'q. Ibodat qilinmagan, namoz o'qilmagan, zakot berilmagan, roza tutilmagan, tavba qilinmagan. Bu holni Hasanul Basri yetuk so'zlari chiroyli tafsiflaydi. Har bir tongi yorishadigan kuni borki, inson balasiga nido qilinadi. Men yangi yaralgan kunman. Ishlaringga guvohman, shohidman. Bugun amalingni qilib ol, chunki men ketganimdan so'ng qiyomatga qadar qaytmayman. Insonga o'sha kun shunaqa nido qilar ekan. Ey inson, men sen uchun yangi yaralgan kunman. Qiladigan ishingni shu bugun qilgin. Bilib qo'ygin, men boshqa qaytmayman. Qiyomatgacha boshqa qaytmayman. Kimni yoshi 20 ga kirgan bo'lsa bilib qo'ysin. 20 yoshga boshqatdan kirmaydi. Kim 21 ga kirgan bo'lsa bilib qo'ysin. 21 ga qaytadan kirmaydi. Kim 40 ga kirgan bo'lsa bilib qo'ysin. Qaytadan yana 40 yoshga kirmaydi. U yoshlari, u kunlari, u onlari qiyomatgacha qaytib kelmaydi. Vaqtning shunaqa xususiyati bor, orqaga qaytmaydi. Hasan al-Basri haqlarida Imom Ali Zeynul Abidin bu zot so'zlari payg'ambarlarning so'zlariga o'xshash kishi edilar deganlar. Ko'p keksalarni ko'ramiz. Ular yoshlik davrlarini yana bir bor qaytishini orzu qiladilar, lekin bu faqat orzu bo'lib qoladi xolos. Uning oziyu, ko'piyu hech narsani
bildirmeydi. Şagirdlerden biri aytadi. Ortiga qaytsaydi bir kunga yoshlik, unga aytardim neylar qildi keksalik. Bir kunga qaytsaydi yoshlik, unga aytardim keksalik qanaqa bo'lishini. Bir kunga qaytsaydi yoshligim, keksalikda qanaqa bo'lishini aytib qo'yardim. Uchinchi xususiyati, vaqtning uchinchi xususiyati. Vaqt inson ega bo'ladigan narsalarning eng qimmat bahosidir. Bay, gap mana shu yerda. Vaqt inson ega bo'ladigan narsalarning eng qimmat bahosidir. Dastro'mol 1000 so'm, do'ppi 100 ming so'm, mikrofon 1 million. Odamni vaqtichi qancha u? Nafisligi har amal va ishlab chiqarish uchun bir manba, asos, ya'ni qurol bo'lishidir. U voqelikda, hayotda xoh shaxs, xoh jamiyat bo'lsin, inson uchun asl sarmoya hisoblanadi. U juda ham nozik. Vaqtga o'xshash birorta mato mavjud emas. Birorta mahsulot mavjud emas. Birorta tovar boyliklari vaqtga o'xshamaydi. Rosa qimmat u. Inson hayotidagi asosiy g'oya iymon e'tiqod bilan solih hayot kechirish, o'zgalarga imkon boricha naf keltirish va yaxshi iz qoldirishdir. Vaqtni agar shunga sarflayotgan bo'lsa, to'g'ri ketyapti. Vaqtini agar shu aytilayotgan narsalarga sarf qilayotgan bo'lsa, to'g'ri ketayotgan bo'ladi. Alloh taboraka va taolo Qur'oni Karimda أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا و الله sizlerini qaybiringiz yaxshiroq amal qilishingizni sinash uchun o'lim va hayotni yaratgan zotdir. Bay. Gaplarni qarang. Allohi tabaraka va taolo aytadi oyatida. Insoniyat, sizlarni qay biringiz go'zalroq ish qilishingizni isbot qilish, sizlarga ko'rsatish, butun insoniyatga, mahluqqa bildirish uchun qaysi biringiz go'zalroq amal qilasiz? Savoblikroq, kattaroq, muhimroq. Ushbu oyati karimada o'lim bilan hayot, odamlardan qaysi biri chiroyliroq amal qilishini imtihon qilish uchun yaratilganini bayon qilmoqda. Demak, inson umri bekorga berilmaydi. Uni behuda ishlar bilan zoya qilishi mumkin emas. Unga bekorga berilmagan umr. Uni zoya qilib yuborish mumkin emas. Balki umr xayrlik amallar, foydalik amallar hamda oxirat uchun zahira bo'ladigan buyuk ishlarni bajarib olish uchun berilgan qimmatli fursatdir. Mana umr nima? Birpas o'tirganingizda subhanalloh deb qo'ymaylikmi? Birpas o'tirganingizda astag'firulloh deb qo'ymaylikmi? Birpas o'tirganimizda alhamdulilloh deb qo'ymaylikmi? O'sha birpas o'tirishimizni g'ibatga berib yuboramizmi? Bekorga berib yuboramizmi? Bekorga qarab, lallayib, vaqillab o'tiramizmi? Astag'firulloh deb qo'ymaymizmi? Astag'firulloh deb. Kitoblardan. Kalimatani khafifatani alal lisani va thaqilatani alal mizani va habibatani alal rahmani. فهي سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. Yana boshqacha uslub bilan ham kelgan bo'lishi mumkin. Bu juda mashhur hadis. Ma'nosi ikkita so'z bor. Tilga oson,
ikkita so'z bor. Qiyomatda tarozini bosadigan ikkita so'z bor. Ikkita so'z bor. Robbimizga yoqimlik. U ham bo'lsa subhanallohi va bihamdihi subhanallohil azim. Shunaqa deb qo'ymaylikmi? Soatga qarab aytib ko'ring shuni. Subhanallohi va bihamdihi subhanallohil azim. Qancha vaqtingiz ketdi? Qatta ishlayapsan? Hech qatta ishlamayapman. İş buyursayız, vaktim yok. Ne iş kılasan, abiye karşı ben. Ne ibadet kımaysan, onge vakt yok. Ya baba. İnsan. Boş vaktini ganimet biliş hakkı da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerde şunda dediler. Na'metani meqbudun fihime kethiru minen nas as-sihhatu vel firagu. İkide nimet var. İnsaniyetinin köpçülüğü şunun kadrini bilmeydi. Bittesi sıhhatlik, selametlik, ikincisi hatırcemlik. Bekarçı vakti, hatırcemliği. Biliyoruz bu, selametlik nimeligini. Şimdi bana yaşımız kette böyle bilip kaldık. Aynen işte bana şu pandemiyeden kekin köpçüde ya. Hiç çerçemesidik. Çerçemesidik. İrtala bomdotga turganimizda kuşka turup tolup durar edik. Endi zorga uyganiladi. Doğru. Abi şunaqa kunlar bo'lar ekan-ku. Bunaqa kunlar ham boshimizga kelar ekan-ku. Yoshlik davrimiz qanaqa o'tdi ekan endi. Sahat salomat yurgan davrlarimiz. Hozir mana bemalol. Bemalol mana xolasangiz namoz jumaga chiqasiz, xolasangiz tasbih aytasiz, alhamdulillah xolasangiz hajga borasiz. Boshqa vaqt bo'lmay ham qolar ekan-ku. Yana bir hadis sharifda bunday marhamat qilinadi. Iqtanim khamsan qabla khamsin. Shababaka qabla haramik. وصحتك قبل سقمك وغناك قبل فقرك وفراغك قبل شغلك ولحياتك قبل موتك. 5 narsani 5 narsadan ilgari g'animat bilgin. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hazrat sahobiylarga nasihat qilyaptilar. Buni ulamolar o'zlarining kitoblarida muhaddislar keltiryaptilar. Peygamberimiz merhamet etediler. Beş narsanı beşten aldın ganimet bilgin. Yaşligingni ganimet bilgin. Karışingden aldın. Sıhhatligin, salametligingni ganimet bilgin. Kesel bolishingden aldın. Boyligingni ganimet bilgin. Fakir bolishingden aldın. Boş yürgeningni ganimet bilgin. Meşgul bop kalışından aldın. Hayatını ganimet bilgin. Ulminden aldın. Bundan çıraylık nasihat topaladı mı insan özüge? Bundan hem güzel, bundan hem tasirlik sözlerini topa aladı mı özüge? Hafız İbn Hacer el-Asqalani rahmetullah aleyhi aytadılar. Sağlığı ve boş vaktini Allah tebarek ve teala'nın ibadet Allah tebarek ve teala'ya ibadet kılış için faydalangan kişi ne kadar baxtlidir. İbn Hacer el-Asqalani'nin gapleri bu. İmam el-Bukhari'ye tom tom şerh yazgan uluğ allamanın gapi bu. Ammo sog'lig'i va bo'sh vaqti, vaqtini Alloh taboraka va taologa gunoh qilish uchun sarflagan odam ne kadar ziyonkordir. Bo'sh vaqtini, yoshligini, salomatligini ibodatga bag'ishlaydigan odam ne kadar baxtlidir. Va aksi,
yoshligi, sihatligi, salomatligini gunoh ma'siyatga bag'ishida qilgan naqadar ziyondadir. Endi qul ibodat haqida, namoz haqida shu ibodatlar haqida gap ketsa, nuqul qarilikni ro'kach qiladi. Yoshimiz katta bo'lganda o'qiymiz, yoshing katta bo'lganda o'qiymiz. Yoshingiz katta bo'lganda ibodatdan boshqa ish ham qolmaydi-ku o'zi. U yoqqa bu yoqqa yo'rg'alalmaydi. Belda quvvat yo'q. O'zi zo'r qilibdi. Ana harom xarishi ham ichalmaydi. Saxir aralash davleniya bor. Choxonada bir yaxshi gap yo'q. Bitta masjid qoladi. O'ylab ko'ring, inson. Hech e'tibor berganmisizlar? Mayitni ko'tarib kelib, hech xonaqoga olib kirilmaydi. E'tibor berganmisizlar? Aytmoqchi, hech kim olib kiralmaydi hech kim mayitini. Chunki shariat bo'yicha mayitni masjidning ichiga olib kirish mumkin emas. Nega desa, mayit najosat deb qaraladi. Najosat degani u mayitni holati emas u. Ya'ni mayitni mayit bo'lgani uchun emas, u to'g'ri g'usl qildirilgan, kafanlangan, lekin u ko'tarib olib kelingan. Likillashi, boshqasi jihatidan suv chiqadi, boshqa chiqadi, xullas betahorat bo'lib qoladi. Bo'lib qolishi mumkin. Bu degani. Inson o'zingni ixtiyoring bilan kirsang kirib olding Allohning baytiga. O'tganingdan keyin hech kim olib kiralmaydi degani bu. Qani shunaqa bir imkon bo'lsa. Men o'lganimdan keyin bir Allohning baytiga olib kirib, bir aylantirib chiqinglar. Hech kim olib kiralmaydi, hech kim. Agar shunaqa vasiyat qilsa-chi, bolalarim, men o'lganimdan keyin Allohning baytiga olib kirib, bir aylantirib chiqinglar tobutimni. U vasiyat noto'g'ri vasiyat hisoblanadi, bajarilmaydi. Mumkin emas. Dar haqiqat, o'tgan kunlarimiz qaytmaydi. Xususan yoshlik davri qaytib kelmaydi. Demak, inson umrining har bir davrida umumiy ravishda, yoshlik davrida esa o'ziga xos shaklda so'raladi. Bu haqida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam marhamat etadilar. La tazulu qadama abdin yawma al-qiyamati hatta yus'alu an arba'in khisalin an umrihi fima afnahu wa an shababihi fima ablahu wa an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu wa an ilmihi madha amila fihi rawahu imam at-tirmidhiy. Odam bolasining qadami qiyomat kuni to'rtta narsadan so'ralmagunicha joyidan jilmaydi. Voy, qiyomat kuni odam bolasini qadami joyidan jilmaydi. Kitoblarda aytganki, mahshar degan vodiy bo'lar ekan, bir maydon bo'lar ekan. Mahshar. Mahshar degani hashr etiladigan maydon, to'plab qo'yiladigan maydon degan. Hammani Allohim to'plab qo'yar ekan. Mana quyosh bor-ku. Bir necha marotaba yaqinlashtirilar ekan u maydonga. Odamni miyasini baqir buqur qilib qaynab turgani quloqlarga eshitilib turar ekan. O'lay desa o'lim yo'q, qochay desa soya yo'q. Qadamiz siljimas ekan to'rtta narsaga javob bermagunicha. Birinchisini aytdilar. Umrini nimaga zoya etganini javobini bermagunicha nimaga sarflagan eding bandam umringni, shunga javob bermagunicha qadami jilmas ekan mahshar kuni. Ikkinchisi, yoshligini nimaga o'tkazganiga, nimaga sarflaganiga javob bermagunicha
Üçüncüsü malını kaysi yolu bilen topup kaysi joyga nafaka etkenini cevabını vermegünüce. Mal vergen edin ben de kayırdan topgen edin onu. Kayırga sarf kigen edin. Tortinçisi ilimini berilgen ilimini kaysi birge amel kigenige. Tortta narsaga cevap vermegünüce adamlı kademi kıyamet günü mahşer günde kozgalmasakan. Yani savol cevabına hali boşlanmasakan. Tortta narsaga avval cevap veriş gerek iken. Vay ne mi diyebmen? Ne mi değil yaptı bu hadiste? Braderler bunge cevap bir gücü var mı? Oylap görün. Bunge cevap bir gücü var mı? Demek insan umrunun her bir devrede, umumi ravişte, yaşlık devrede ise özüge has şekilde soruladı. Yaşlık umrunun bir bölge, lekin onun başka devrlerden ajrat turuvchi o'ziga xos qiymati tarafı var. U hayotimiz davomidagi g'ayrati va shijoatga o'tkinchi maqsadga to'la yoshdir. Shuningdek, yoshlik ikki zaiflik, go'daklik va keksalik orasidagi jismoniy quvvatga to'lishning bir davridir. Ikkovi ham boshi ham zaiflik, oxiri ham zaiflik oyatida aytadi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين صدق الله العظيم. Anjir bilen kasam, zeytun bilen kasam, Makka bilen, aman şehir Makka bilen kasam, Tur-i Sina bilen kasam. Hay hay hay, Tur'ta kasam bir ayette. Anjir bilen kasam, zeytun bilen kasam, aman şehir Makka bilen kasam, Tur-i Sina bilen kasam. Kasamın ikide asasi sebebi var. Kur'an'daki keliyetken kasamın ikide asasi sebebi var. Birinci sebebi. Kasam kılıniyetken nerse insaniyet, mahlukat, mevcutat için ota muhum, ota zarur ekelligini, ota fayda ekelligini bildirirken. Şunun için kasamda gelirken o. Mesela meyveler ko, pamildariyem var, badrinem var, keremem var, piyazem var. Lekin ancirge kasam içilgen. Bu degeni, anjir inson uchun eng foydali ekani, eng foydali narsa degani ekan. Xo'p. Anjir bilan qasam, zaytun bilan qasam, Makka shahri bilan qasam, Omon shahar Makka bilan qasam, To'ri Sino bilan qasam. Ikkinchi ma'nosini eshiting. Qasam ichilishini ikkinchi ma'nosi ketida kelyotgan narsa muhim gaplar ekanligini anglatar ekan. Mana shuning uchun qasam bilan kelar ekan. Nima? Ketida kelayotgan gaplar muhimmikin? To'rtta qasam kelyapti. Ketidagi gaplarni eshiting. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqvim. Biz insonni eng go'zal suratda yaratdik. Mana shu yerda ismi tafdil ishlatadi. İsmi tafdil degani sözünü bortirme derecesi. İnsanını en güzel kâmette yarattık. En degani insandan güzeli yok degani. Ketedeki muhumunu içtin, en muhumunu. Anjir bilen kasem, zeytun bilen kasem, Makka bilen kasem, To'ri Sino bilen kasem. Biz insonni eng go'zal suratda yaratdik deb turib Fumaradadnahu asfala safilin. O'sha go'zal suratda, eng go'zal suratda yaratgan insonni kofirlarini, yomonlarini, noshukurlarini, rasvolarini pastlardan pastga, asfala safilinga soldik. Buni ikkita ma'nosi bor ekan asfala safilin.
Birinci manası asfale safilin davzahını qarı tübü degen manası deyge. En güzel kâmette yaratken huşroy insanını kançeler kâmeti güzel unga berilgen nametler kançeler uluğvar bulmasın o iman keltirmegen bosa naşkırlık kigen bosa yaman işler bilen şugullengen bosa elbette davzahını tübüde yatadı degen iyiyken. Bu birinci manası. İkinci manasını eşitin. Asfale safilin degenli ikinci manası bir oğul baladan misal keltirgen. Paraz etin bir oğul bala dünyaya geldi. Birinci oğul baladan haligi çakalağdan çıkadigan narsa nefes eken. Vang etip yığlaydı. Yığlamasa dayeler sal turtup bozuyem yığlatadı. Avaz çıkaradı, nefes çıkaradı bala. Birincisi. Keyin ko'zlari lip lip betib ochiladi. Ko'rmasa ham. Ikkinchisi. Uchinchisi sekin barmoqlar harakatga keladi. To'rtinchisi vaqt o'tishi bilan qo'llari harakatga keladi. Beshinchisi vaqt o'tishi bilan oyoqlari harakatga keladi. Oltinchisi vaqt o'tishi bilan bola joyida dumalay boshlaydi. Yettinchisi bola vaqt o'tishi bilan emaylay boshlaydi. Sakkizincisi bola vaqt o'tishi bilan yurib ketadi. To'qqizincisi bola 40 ga kirganda 40 yillaydi, yigit bo'ladi, kuchga to'ladi. Asfala sofilin 40 dan keyin boshlanar ekan. Bel og'rir ekan, o'tirib olar ekan. O'tirolmas ekan ham yotib olar ekan. Yotganda ham oyoq qolar ekan, oyoqdan qolar ekan. Koldan kalır eken, kuzlar yumular eken, ahırı nefes tohtar eken. Asfale safilin degeni cereyanını tezkeresi eken. Kaddidal, hacıbeler var ki o kariyeler. Oşalar bizni geleceğimiz, braderler. Kariyen üstten külme, onu mezak kılme insan. Lekad halakunel insane fi ehseni takvim. ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ السَّافِلِينَ Kitapta aytilgan ki, Allah namiga qasam ki, bir saatga bo'lsa ham, bir lahzaga bo'lsa ham, inson bolasi asfala safilinni ko'rib o'ladi deyilgan ekan. Bir soat bo'lsa ham ko'rar ekan asfala safilinni. Bir sekund bo'lsa ham ko'rar ekan asfala safilinni. Alloh tabaraka va taolo shuni qasam bilan aytayotgan ekan. Muhterem azizler, xulosa shuki, barchamizga Allohim tabarak va taolo bergan benazir, betakror vaqtimizni g'animat bilaylik ekan. Xulosa shuki, ayniqsa shu vaqtni ichidagi yoshlik davrini. Birodarlar, mana bolalarimiz hammalari ta'tilga chiqdilar, o'qishdan. Bekor yurmasin bolalar. Qaytadan 7 yoshga kirmaydi. Qaytadan 8 yoshga kirmaydi. Qaytadan 10 yoshga kirmaydi. Qo'liga bir kitob beraylik. Odob, axloq, mehnat, yaxshilikka solaylik. O'zimizniki bir narsa bo'ldi o'zimizniki. Uni qadrini bilmadik. Biz yashagan davrlarda bunaqa ishlar bo'lmagan, bunaqa sharoitlar bo'lmagan. Mana hojibalar o'tiribdi, so'rang. Hojiba, siz 20 ga kirganingizda, 30 ga kirganingizda, 15 ga kirganingizda shunaqa kitoblar bormi deng? Shunaqa olimlar bormidi? Dinimiz shunaqa ochiqmidi deng? Qorilarni ko'rganmisiz deng? Qanaqa qorilar, qanaqa olimlar, qanaqa kitoblar? O'zini, otasini, onasini janozasiga ham kela olmagan. Bu bo'lgan voqealar bu. Sizga bizga Alloh tabarak va taolo bunda holatlarni beribdi. Bunda sharoitlarni beribdi. Shuning uchun muhtaram azizlar, o'tayotgan umrlarimizni, ketayotgan vaqtlarimizni qadriga yetaylik ekan. Shu farzandlarimizni ilmga, kasbga, hunarga, yaxshilikka, odoblikka solaylik ekan. O'zimizniki bir tomonga qarab yurdi. Lekin bularchi? Bularning hayoti, bularning kelajagichi, bularning umrichi?
Allah tebarek ve teala barchaga tavfiq bersin, rusht bersin, hidayet bersin. Hali bu mavzuga ko'p qaytajakmiz. 9 oy yotmışam onam qornida. Ko'z ochib dunyoga tushgan kunlarim teta poya bo'ldim onam qo'lida ilk bor kulsam onam quchgan kunlarim. Birimda bilmadim yaxshi yomonni, ikkimda tanidim otam onamni. 3 yoshimda Tangri berdi zabonni. 4 yoshimda tosh otishgan kunlarim. 5imni o'tkazdim bahor, yoz bilan 6 yoshda quvalashdim soz bilan. 7 yoshda ishim bo'lmas qiz bilan 8imda tishim tushgan kunlarim. 9imda berdim Tangri salomin, 10imda bo'ynimda haqni kalomi, 11imda qo'lga oldim da'vat qalamin, o'qib o'qib ma'ni sochgan kunlarim. 12'mden öttüm 13 yaşımga. 14 yaşta asar öttü başımga. 15 yaşta kızlar kırdı çüşümge. 16'da kaynab coşken küllerim. 20'de mastan mastan kezerdim. 25'de yav uçun ok uzardım. 30'imde atlar çapıp özerdim. 35'de ters uruşken küllerim. 40'imde quyulib kasam to'lmishim. 50'imde qo'lga tasbih olmishim. 60'imde pirga murid bo'lmishim. Payg'ambar yoshin yashagan kunlarim. 70'imde og'riq keldi tizama. 80'imde g'ubor tushdi ko'zima. 90'imde xush qolmadi o'zima. Aql xushdan judo tushgan kunlarim. 100 yoshga kirarsan. 100 yoshga kirarsan olarlar joning. Uzatib qo'yarlar, bicharlar to'ning. Maxtum quli hamroh bo'lsin iymoning. Jon jasaddan ayro tushgan kunlarim. Mana bu kunlar vaqtlari haqida aytgan ulug'larning fikri edi. Allohim bizni kun tunlarimizni yaxshilikda o'tkazmoqni barchamizga nasib etgin. Hali bu mavzuga qaytajakmiz inshaalloh.